Yevropa parlamenti 15 dekabr qaror loyihasi ma'qullab, 24 dekabr Urumchi o't oftida hayotidan ayrilgan Uyg'urlar va ularning oila tavobatlaridan hal so'raydiganligi, Xitoy hukumatining ofatda hayotidan ayrilganlarning soni, ularning qanday ahvolda o'lganligini ochiq-oshkora e'lon qilishni talab qilgan. Qaror loyihasida mundaq deyilgan: Yevropa parlamenti Urumchi o't ofatining qurbonlari va ularning oila tavobatlaridan hal so'raydi ham ular bilan hamkorlik ichida ekanligimizni bildirdi. Xitoy hukumatining ziyonkashlik uchirg'uvchilarning soni va ularning qanday ahvolda hayotdan ayrilganligini ochiq-oshkora e'lon qilishga chaqirdi. Washingtondagi Uyg'ur harakati tashkiloti mudiri Roshan Abbas va Uyg'ur tadqiqot markazi mudiri Abdulhakim Idrisdan tuzilgan bir hay'at O'rta Sharq mamlakatlarida Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan irqiy qirg'inchilikni tushuntirish faoliyatlariga atlandi. Hay'at oldi bilan Iordaniyada 12 dekabrdan 15 dekabrgacha bir qator faoliyatlarni olib bordi. Roshan Abbas 14-15 dekabr kunlari Iordaniya poytaxti Ammandagi bir qism yerlik kishilar huquq tashkilotlari va boshliqlar bilan uchrashib doklad bergan. Roshan Abbas doklad berish yig'inlaridan keyin kishilarning so'rgan savollaridan ularning Sharq Turkistonda bo'layotganlardan bexabar ekanligini tushunib yetganligini bayon qildi. Amerika hukumati Xitoy bilan bo'lgan o'zak embargosini kengaytirdi. Amerika Savdo Ministerligi 26 Xitoy shirkatini embargo tizimiga kirgizib, ularning Amerikaning yuqori yangi texnikasi va mahsulotlariga erishishni chekladi. Bu shirkatlarning ichida Xitoy Changjiang saqlag'ich texnikasi shirkati qatorliq ilg'or kompyuter o'ziga ishlab chiqarish shirkatlari bor ekan. Amerika Savdo Ministerligi 15 dekabrdagi bayonotida Xitoyning ilg'or texnikalarni harbiy zamoniylashtirish va kishilik huquq dafsandichiligida ishlatganligini o'tirg'a qo'ydi va bularning oldini olish uchun embargo doirasini kengaytirganligini bildirdi. 21 shirkat sun'iy idrak o'zaklarini tadqiq qilish, loyihalash, bozorlashtirish va setishdagi asosli shirkatlar bo'lib, Xitoy davlat mudofaa tarmoqlari bilan zich munosabatda ekan. Xitoyning Tianjin Tiandi Viyi texnik cheklik shirkatimi amaliy gavda tizimligiga kirgizilgan bo'lib, sababi bu shirkat Sharq Turkistonda Uyg'ur va boshqa millatlarni bostirish, keng ko'lamda tutib turish va yuqori texnikalik nazorat qilishga chetishlik ekan. Yaponiya yangi davlat mudofaa strategiyasini e'lon qilgandan keyin Xitoyning harbiy paraxotlari G'arbiy Tinch okeanidagi Yapon orollariga yaqin dengiz bo'g'izidagi xalqaro suvdan o'tdi. Yaponiya davlat mudofaa ministrligi paraxotlarning Yaponiyaning urush aeroplanlari va paraxotlari tarafidan iz qo'g'laganligini eskartdi. Yaponiyaning yangi strategiyasida Xitoyning harbiy kuchining eshishi Yaponiyaning davlat bexatarligi va xalqaro tinchligi uchun eng chong strategik tahdid deyildi. Amerika Kengash palatasi birdak ovoz bilan hukumat xizmatchilarining hukumat uskunlarida TikTok app detali ishlatishni cheklash haqidagi qonun loyihasini ma'qulladi. Amerika ovozining xabarda bildirishicha, Amerika Kengash palatasi 14 dekabr barliq palata a'zolarining birda qo'llashiga erishgan bir qonun loyihasini ma'qullagan. Mazkur qonun loyihasida Xitoy idorchiligidagi qisqasin ham bakirlash app detali TikTokni hukumat uskunlarida ishlatishni cheklash talab qilingan. Kelgusi 10 yilda Xitoyning ichki ishlab chiqarish umumiy qiymatida Amerikadan eshib ketishining nihoyatda mushkul ekanligi o'tirg'a qo'yildi. Yaponiya iqtisodiy tadqiqot markazi Osiyo davlatlarining iqtisodi to'g'risida doklad e'lon qildi. Dokladda bu yil Tayvan bilan Koreyaning kishi beshiga to'g'ri keladigan kirim jihatda Yaponiyadan eshib tushadiganligi mo'ljallanadi. Dokladda Xitoyning 2035-yilgacha ichki ishlab chiqarish umumiy qiymatida Amerikadan eshib ketilmaydiganligi, emgak kuchi nopisining ozishi sababidan 2036-yildan keyin o'tishning tas ekanligi o'tirg'a qo'yilgan.